Men aka buzovingizni endi bu buzovni 5 millionga bersangiz ham olmayman. Xuddi mana shunday buzoqni 10 milliondan ikkita olgandim. Bittasi o'lib qoldi, bittasini bo'lsa egasiga qaytaryapman. O'zi yosh buzoqlar nima sababdan o'lib qoladi va o'lmasdan katta qilish uchun nimalar qilish kerak? Ko'pchilik insonlar fermalardan mana shunaqa zotdor buzoqchalarni olib yaxshi niyatda boqishadi, lekin noto'g'ri oziqlantirish natijasida ich o'tar kasalligiga yo'liqtirib, buzoqchasini o'ldirib qo'yishadi yokida jaydari hashaki buzoqdan ham battar holatga tushirib qo'yishadi. Bularni to'g'ri oziqlantirish va qanday boqilishi uchun ma'lumot qiziq bo'lsa, buni yechimi hozir sizlarga ko'rsatamiz. Buzoqlarda o'sish davrida uchraydigan eng asosiy ikkita kasallik ovqat hazm qilish tizimida, ya'ni oshqozon ichak tizimida ichki ketar bo'lib o'lib qolishadi yokida modda almashinuvi, vitamin yetishmovchiligi hisobidan o'smay qolishadi. Sizning ham uyingizda shu kabi zotdor buzoqchalar bo'lsa, bularni to'g'ri oziqlantirish uchun ichimlik suvi yokida ichadigan sutiga 1 litr hajmiga 1 gram hisobda ich o'tish kasalliklari, diareya, dispepsiya kabi kasalliklarga miolakto modda almashinuvini yaxshilash hamda sifatli o'stirish, yaxshi rivojlanish uchun enervit vitaminidan bir kunda bir mahal sutiga yoki suvga qo'shib bersangiz, sizda shu kabi kasalliklar kuzatilmaydi. Agar bergan ma'lumotlarimiz siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosib, xuddi mana shunday buzoq boqadigan do'stlaringizga jo'natib qo'ying va albatta bizning kanalga obuna bo'lishni unutmang.